Assalomu alaykum, Amerika ovozi muxlislari, Washington choyxonasi dasturimizning navbatdagi soniga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizni hamkasbim Farog'at Eshbekova bilan olib boramiz. Bugungi dasturimizda AQShda muhojirlar uchun o'qish uchun beriladigan maxsus davlat grantlari haqida gaplashamiz. Bu dasturimizda Farog'atning qatnashayotgani bejiz emas, chunki siz adashmasam ilgari aynan shu muhojirlarga beriladigan mana shunday grant dasturlarida o'zbekistonliklarga anketalarini to'ldirishda yordam bergansiz, shundaymi? Rahmat Behzod. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Behzod ta'kidlab o'tganidek, haqiqatda men ancha yillar Nyu-Yorkdagi universitetlardan birida qabul bo'limida ishladim. O'sha ish jarayoni paytida juda ham ko'p O'zbekistondan kelgan muhojirlar hujjat topshirishardi. Shu jarayonda davlat grantlariga topshirish bo'yicha birga ish olib borganmiz. Rahmat Farog'at. Demak, biz bugun AQShda turib, mana shu yerga muhojir bo'lib kelgan, masalan, Green Card orqali kelgan yoshlar, yigit-qizlar qanday ular uchun grant dasturlari bor, mana shu grant dasturlariga qanday hujjat topshirish kerak, shular haqida gaplashamiz va O'zbekistondan turib topshirish ham mumkinmi degan savol bo'lsa, bu savolga kelgusi dasturlarimizda alohida to'xtalamiz va demak, bizni kuzatib boring. Farog'at, keling jarayonni boshidan birma-bir tushuntirib beraylik. Masalan, o'zbekistonlik yosh yigit-qizlar Green Card orqali Amerikaga kelgan yoki oilasi bilan birga kelgan va ular bakalavr darajasi uchun o'qishga topshirmoqchi bu yerda. Bilamiz, Amerikada o'qish juda qimmat va shuning uchun ko'pchilik, hatto amerikaliklar ham yo kredit oladi, yoki qanaqadir grant dasturlarini qidiradi. Umuman, Amerikada mana shunday yosh muhojir yigit-qizlar uchun Amerikaga kelgan o'zbekistonliklar uchun qanaqa grantlar bor? Umuman ular ishni nimadan boshlashi kerak? Yangi kelgan muhojirlar farzandlari o'quv yurtiga topshirganda avval davlat o'quv yurtlariga kiradimi yoki xususiy o'quv yurtlariga topshiradimi, buni aniqlab olish kerak bo'ladi. Ularni bir-biri bilan taqqoslaganda davlat byudjetida o'qish, albatta, davlat oliy o'quv yurtlarida o'qish arzonroq xususiylarga qaraganda, lekin bu xususiy oliy dargohlarda o'qish mumkin emas yoki o'qish qiyin degani emas. Mana shu yo'lda davlat grantlari ajratiladi. Davlat grantlarini har ikkala oliy dargohlari uchun ishlatish mumkin. Demak, xususiy universitetlar uchun ham davlat grantlarini olish mumkin. Olish mumkin, ikkalasiga ham ishlatishi mumkin. Davlat o'qishlari arzonroq bo'lgani uchun u o'qishning 100% odatda 100%ini butunlay qoplaydi. Xususiy dargohlar uchun bu ma'lum bir qismini qoplaydi va bu oilaning yillik daromadiga juda ham bog'liq, oiladagi oila a'zolarining soni ga ham bog'liq bo'ladi va bu grantlar federal hukumat tomonidan beriladi. Bu asosan oliy ma'lumot, ya'ni bakalavr ma'lumotini olish uchun beriladi. Tushunarli, demak, xususiy yoki davlat universiteti bo'lishidan qat'iy nazar, grantlar, davlat grantlari bor ekan. Bu grantlarga hujjat topshirishning asosiy shartlari nimada? Bunga loyiq bo'lish uchun o'sha topshirmoqchi bo'lgan odamda nimalar bo'lishi kerak? Qanaqa shartlarga javob berish kerak? Davlat grantlariga topshirishda asosan Pell Grant haqida gapiraman. Bu Pell Grant bakalavr uchun beriladigan grant, ya'ni bakalavr darajasini olish uchun beriladigan grant. Bunga agar O'zbekistonda bakalavr diplomi bilan kelgan bo'lsangiz, bu birinchi sharti, bu grantni ola olmaysiz. Buni yana bir asosiy shartlari Amerikada doimiy yashovchi maqomingiz bo'lishi kerak. Social security deymiz. Bu hujjatni taqdim etasiz. Demak, ijtimoiy xavfsizlik bo'yicha har bir amerikalik fuqaro va rezidentga beriladigan maxsus registratsiya raqami, social security deyiladi bu yerda. Tushunarli. Mana shu raqam hujjatni taqdim etiladi. Agar undan keyin davlat grantlariga topshiriladi mana shu doimiy yashovchilik raqami bilan. Ya'ni doimiy yashovchilar uchun beriladigan raqam, ya'ni alien number orqali bu grantlarga to'ldiriladi.
Demak, biz Pell Grant dediğiniz bu qaytarib berilmaydigan 100% talabaga beriladigan bu yordam, shundaymi? Ha, bu davlat grantlarida o'zi mana FAFSA deymiz, umumiy olinganda FAFSA'da bir nechta grantlar turi bor. Ya'ni grantlar deganimda bu FAFSA o'zi umuman oliy ma'lumot olish uchun qo'llab-quvvatlovchi davlat tomonidan ajratilgan pul. Buni ichida educational loan deymiz, ya'ni davlatdan ta'lim uchun kreditlar olish mumkin va grantlarga topshirish mumkin. Pell grantga topshirganda o'sha ma'lum talablarga javob berilgandagina ish oxiriga boradi va birinchi marta topshirganingizda tezdagina javob keladi. Odatda topshirib bo'rilgandan, anketa to'ldirilgandan keyinoq o'sha zahoti javob keladi. Ya'ni bunda estimated narx summa keladi, lekin bu hali grantlar berildi degani emas. Demak, mana shu yerda tomoshabinlarimizga eslatib ketaylik, Amerikada o'qishga topshirmoqchi bo'lganlar va davlatdan kredit yoki grant olmoqchi bo'lganlar uchun FAFSA tizimi bor. Bu federal hukumat tomonidan yuritiladigan sayt, maxsus sayt. O'sha orqali, demak, Pell grantiga topshirasizmi? Pell bu demak qaytarib berilmaydigan 100% grant va yoki ta'lim krediti, imtiyozli foizlar bilan ta'lim krediti olasizmi? Hammasiga mana shu sayt orqali topshiriladi. Endi Farog'at, mana o'sha o'zbekistonliklar, demak, bizning vatandoshlar mana shu grantlarga topshirish uchun minimum talablarga javob beradi. Ya'ni O'zbekistonda hali bakalavr darajasini olmagan, shu daromadi u qadar ko'p emas, demak, kam ta'minlangan, bu yerni standartlari bo'yicha kam ta'minlangan oila farzandlari bo'lishi mumkin. Demak, minimum talablarga javob berdi deylik. Bularga avtomatik grant beriladimi yoki mana shu grantni yutib olish uchun ular anketa to'ldirish jarayonida nimalarga e'tibor berish kerak? Anketa to'ldirish jarayoni odatda 2,5 soat davom etadi. Kamida 1,5 dan 2,5 soat davom etadi. Ya'ni har bitta kiritilayotgan ma'lumot aniq va asosan boshqa joylarda, boshqa davlat dasturlariga topshirilgan ma'lumotlar bilan mos kelishi kerak. Ya'ni davlat soliq deklaratsiyasini to'ldirganda, food stamp deymiz, oziq-ovqat uchun moddiy yordam olingandagi ma'lumotlar davlat grantlariga topshirilgan ma'lumotlar bilan bir xil bo'lishi kerak, chunki bora-bora hammasi baribir bitta cho'ntakdan ketgani uchun bitta joyga boradi va tekshiruv jarayonida bu har xil ma'lumotlar grantlardan mahrum bo'lishiga ham olib kelishi mumkin. Soliq deklaratsiyasi haqida gapirdik. Amerikadagi tizimni balki ko'p tomoshabinlarimiz tushunmasligi mumkin. Amerikada har yili yangi yilni boshida, demak, mart oyidan aprelning 15-gacha soliqlar o'tgan bir yil davomida olingan daromadlarini deklaratsiya qilib, demak, hukumatga topshirishadi va boshqa moddiy yordam turlari bor, masalan, food stamps deyildi, ya'ni oziq-ovqat bo'yicha beriladigan yordam. Mana shularni hammasi bu o'sha arizaga o'qishga grant uchun hujjat topshirayotgan, demak, inson bu grantni shartlariga qanchalik javob beradi? Haqiqatdan ham u moddiy yordamga muhtojmi? Soliq deklaratsiyasida, demak, bu ma'lumotlar hammasi bo'ladi. Shuning uchun mana shu ma'lumotlarni to'g'ri topshirish juda muhim. Ya'ni shularda, masalan, soliq deklaratsiyasida daromad bo'yicha qanaqadir minimum talablar bormi yoki soliq to'lagan bo'lish kerakmi bu grantni olish uchun? Albatta, minimum daromad bu oiladagi nechta odam soniligiga bog'liq. Oiladagi nechta odam oliy dargohida o'qiyotganligiga bog'liq. Agar oilasi yo'q odam bo'lsa, masalan, bitta o'zi, bitta qiz yoki bitta yigit, o'zi kelganlar ham bor. Ularning yoshi juda ham muhim ahamiyatga ega, chunki Amerikada aynan grantlarga topshirishda moliya bilan bog'liq bo'lgani uchun ota-onadan 24 yoshgacha, ba'zan 26 yoshgacha ham moliyaviy mustaqil bo'lmasliklari mumkin. Ya'ni bunda yosh yigit qizlarning, turmush qurmagan yosh yigit qizlarning O'zbekistonda bo'lgan ota-onalarining daromadlari ham tekshirib boriladi. Daromadlari haqida kamida hujjat so'raladi. Tushunarli. Demak, siz mana shu
grant dasturlariga topshirish bo'yicha ishlaganman deb aytdingiz o'zbekistonliklar bilan. Misollar bilan ayta olasizmi? Qanaqa holatlar grant uchun ariza topshirilganda rad etilishiga sabab bo'lishi mumkin? Bunday holatlar oxirgi paytlarda juda ham ko'p. Ko'pchilik grantlardan mahrum bo'lishining asosiy sababi o'sha davlat soliq deklaratsiyasini to'g'ri to'ldirmasligi oqibatida kelib chiqadi. Chunki odatda davlat grantlariga birinchi marta topshirgan odam umumiy tekshiruvdan o'tadi. O'sha umumiy tekshiruvdan o'tish jarayonida kiritilgan ma'lumotning haqiqiyligi tekshiriladi. Ya'ni oilam yo'q yoki oilaliman. Bir nechta variantlari bor, oilaliman, lekin alohida davlat soliq deklaratsiyasini to'ldiraman degan option varianti bor. Buni to'ldirganda ham o'ziga xos to'g'ri to'ldirishni ta'minlash kerak. Chunki o'sha separated, ya'ni alohida qilib to'ldirilgan joy bo'lsa, bu hali qonuniy alohida yashayotganligingizni tasdiqlovchi hujjat kerak bo'ladi. Ya'ni bu er bilan xotinning boshqa joyda turishi haqidagi biron bir bill, to'lov qog'ozimi, umuman isbot kerak bo'ladi yoki qo'shnilardan qanaqangdir yozma ma'lumot yoki tibbiy ko'rikdan olingan yozma ma'lumot bularni tasdiqlashi mumkin bo'ladi. Bu birinchi sababi deklaratsiyani noto'g'ri to'ldirish. Demak, masalan, soliq uchun o'sha deklaratsiyani to'ldirganda kimdir kamroq soliq to'laydi, daromadlarini yashirgan bo'lsa yoki oilaviy ahvolini, masalan, oilali yoki oilasiz, shu soliqning miqdorini kamaytirish uchun noto'g'ri ma'lumot kiritgan bo'lsa, demak, grant ariza topshirganda mana shu yolg'onlar fosh bo'ladi va natijada arizasining bekor, ya'ni qabul qilinmasligiga sabab bo'ladi. Keyin juda ham ko'p chalkashmovchiliklar o'sha boshida berilgan haliga estimated narx beriladi-yu, beramiz degan, o'shanga bo'ldi, men grant oldim, hamma ma'lumotlarni kirgizdim bilan xotirjamlik bilan ketishadi. Keyin oqibatda, masalan, to'ldirish jarayonida ajrim kuni, haqiqatdan ajrim bormi yoki vaqtinchalik alohida yashaydimi? Hamma narsa ayni damdagi, ya'ni bugungi kun sanasi bilan, bugungi kundagi ma'lumotlar bilan kiritilishi kerak bo'ladi. Tushunarli. Shu yerda tomoshabinlarimizga aytib ketaylik. Demak, siz Amerikada yashayotgan bo'lsangiz va mana shu grant dasturiga ariza topshirish niyatingiz bo'lsa, soliq deklaratsiyalarini albatta to'g'ri to'ldiring, ya'ni noto'g'ri ma'lumotlarni kiritmang, chunki bu butun bir kelajagingizni belgilaydigan narsa. Bu ta'lim, mana shu, demak, grantni olishingiz uchun albatta ma'lumotlarni to'g'ri kiritilishi juda muhim ahamiyatga ega. Yana bir gap, bu yo'lda bu bakalavr uchun beriladigan grantlar dedik. O'qishga topshirishdan avval bakalavr, ba'zan talabalar O'zbekistondan bakalavr darajasi bilan kelishadi va Amerikada ham qayta bakalavr olish niyatida yurgan talabalar uchun juda ham muhim. Bir qarorga kelib olish kerak bo'ladi. Sababi bir marta boshida davlat grantlariga topshirganda savol bo'ladi. Siz bakalavr darajasi uchunmi yoki continuing education o'qishingizni davom ettirmoqchimisiz yoki magistratura uchun topshiryapsizmi degan savoli bo'ladi. Bu savol berilishi juda ham tabiiy va juda ham muhim, chunki bu davlat grantlari ta'lim uchun va FAFSA umuman buni juda ham chegaralab qo'ymaydi. Sababi FAFSA'ning ichida haliga o'qish uchun ajratilgan kreditlar ham bor. O'shaning uchun alohida belgilash kerak bo'ladi, ya'ni bakalavr, qaytadan bakalavr o'qiyapman deb belgilangan studentlarga Pell Grant beriladi. Agar magistratura darajasini o'qimoqchiman desa, Pell Grantlar berilmaydi. Ya'ni Pell Grant demak, bu to'liq grant. To'liq grant qarz emas. Yo'q, qarz emas. Qarang, bakalavrni O'zbekistonda o'qib kelib, bu yerda qayta yana bakalavr o'qimoqchi bo'lganlarga ham beriladimi bu Pell Grant? Xuddi ayni masalada bir qarorga kelib olish kerak. Sababi agar meni bakalavr grantim bor deb O'zbekistondan kelib topshirsa, bu grantlar berilmaydi. Ya'ni qaysi davlatda bo'lishidan qat'iy nazar, ilgari bakalavr o'qiganlarga berilmaydi. Berilmaydi. Faqat birinchi marta bakalavr uchun hujjat topshirayotganlar uchun. Birinchi marta hujjat topshirayotganlar uchun.
Ya'ni oliy ma'lumoti yo'q bo'lgan talabalar uchun. Tushunarli. Demak, bakalavr, allaqachon bakalavr darajasi bor yoki magistratura yoki undan yuqori daraja uchun o'qimoqchi bo'lganlarga qanaqa bir moddiy yordam yoki dasturlar bor? Bunda scholarship deymiz, stipendiyalarga topshirilsa bo'ladi. Stipendiyalarga topshirish ham mana shu FAFSA orqali davlat grant davlatning o'qishni moliyalashtirish veb-sayti orqali topshiriladi. Bunda magistratura uchun davlat pul ajratmaydi, ya'ni qaytarib berilmaydigan Pell grantga o'xshash dasturlar yo'q. Yoningizdan to'lab o'qishga to'g'ri keladi yoki loan olish mumkin, kredit. Davlat uchun kreditlar. Bu loanlardan ham hech ham qo'rqishining keragi yo'q, chunki loanlarni studentlik davrida odatda foizi bo'lmaydi va foiz yoki uni qayta to'lash jarayoni odatda bitirgandan keyin 6 oy o'tib boshlanadi to'lash jarayoni. Demak, bular imtiyozli kreditlar. Masalan, kimdir bankdan olmoqchi bo'lsa, bunaqa imtiyozlar bo'lmaydi. Uni krediti odatda foizi olingan fursatdan keyin to'lab borish mumkin bo'ladi. Bular aynan FAFSA orqali olayotganingiz uchun bu imtiyozli kredit, mana Farog'at aytganidek, o'qishni bitirguningizgacha foizini to'lamaysiz va o'qishni bitirib, hatto shunaqa shartlari bor, adashmasam, ishga kirguningizgacha foizlarini saqlab turishadi yoki ishga kirganingizda ham o'sha olgan maoshingizning ma'lum foizidan yuqorisini to'lamaysiz foiz uchun yoki asosiy qismini to'lash uchun. Mana shunaqa imtiyozlari bor. Demak, bu to'la grant bo'lmasa ham Pell grant kabi, lekin imtiyozli kredit bo'lgani uchun aksariyat talabalar, amerikaliklar ham, bu yerdagi muhojirlar ham, demak, FAFSA sayti orqali mana shunday imtiyozli kreditlarga topshirishadi. Demak, buni ham bilib qo'yish foydali. Yana bir gap, bakalavr agar mabodo shunaqa sharoitlar bo'ladiki, bu ham bir ish jarayonida bo'lgan misol. Ba'zan talabalar bakalavr diplomi bor O'zbekistondan kelib bakalavr, lekin bu soha Amerikada juda ham qo'l kelmaganligi uchun yo'q, qaytadan o'qiyman bakalavr yoki Pell grantlarni olib bo'lgan, ya'ni qaytarib berilmaydigan grantlarni olib bo'lgan va keyinchalik fikri o'zgarib qayta o'sha o'zimni diplomimni tasdiqlataman yoki o'shan bilan eski diplomim bilan davom etaman deydigan talabalar uchraydi. Bu hol bunaqa holatlarda mana shu aynan FAFSAga talabalarning registratsiyadan o'tishi, siz nima uchun doimiy yashovchi raqami va social security nomer dedik, raqam dedik, o'shalar kiritiladi. Bu orqali tez ochiladi. Bunaqa nayranglar qilish arzimaydi, chunki vaqt kelib agar grantlarni olib ishlatgan bo'lsangizu, bakalavrim yo'q deb olib, keyinchalik mana mani bakalavr diplomim, endi magistraturaga o'qimoqchiman deyilgan holatlarda bu grantlarni joyiga qo'yib qo'yish kerak bo'ladi. Bu eng kichik penalty. Buni demak, jarimasi bor. Jarimasi bor, eng kichik va eng oson jarimasi. Undan tashqari, ba'zan eng og'ir bo'lgan holatlarda 10 yilgacha umuman Amerika bo'ylab o'quv muassasalariga topshirish huquqidan ham mahrum bo'lib qolishlari mumkin. Demak, bu ham juda muhim, ya'ni boshidan agar shu grantlarga FAFSA orqali topshirmoqchi bo'lsangiz, aniq bir qarorga kelib oling, bakalavrga topshirmoqchimisiz yoki magistraturagami va qaysi sohada va o'sha moddiy ma'lumotlaringiz va boshqa ma'lumotlaringiz hammasi to'g'ri kiritilishiga ishonch hosil qiling, chunki ma'lum vaqtdan keyin yolg'on ma'lumot berganingiz fosh bo'lib qolsa, bu qarzlarni bo'yningizga qo'yib davlat, demak, sizdan uni qayta to'lab berishingizni talab qilishi mumkin. Shuning uchun bu jihatlarga alohida e'tibor berishimiz kerak. Yana hujjat to'ldirish jarayonida ko'plab xatolar tushunmasdan savollarga javob berishdan ham kelib chiqadi. Masalan, food stamp'la dedik, oziq-ovqat bo'yicha yordam olayotganlar ham ma'lumot kiritganda qaysi yilda oziq-ovqat uchun yordam olganligini ham eslab qolishlari kerak. Kiritilgan ma'lumotlar takslar, oziq-ovqat uchun yordam uchun bir xil bo'lishini ta'minlaganda savollarga tushungan holda javob berish kerak. Bundan tashqari, agar yosh katta onaxon, otaxonlar ham ayniqsa til o'rganamiz deb bu Pell grantlardan foydalanishadi, ularda o'zlari ham student, ya'ni ota-ona talaba, farzandi talaba,
ya'ni birga kelgan kelini ham talaba. Bunda agar nima desa bo'ladi, har bitta oila boshi alohida anketa to'ldiriladi va bu anketa to'ldirish jarayonida ham bitta xonadonda turganligingiz yoki alohida xonadon taksilarni to'ldirganda o'g'il, kelin, ota-ona bitta fayl qilinganmi yoki alohida fayl qilinganmi? Juda ham muhim ma'lumotlar. Buni tushunmasdan davlat grantlariga topshirganda har bitta qatorini diqqat bilan o'qib chiqib, tushunib to'ldirish kerak bo'ladi. Universitetlarda mana shu shunaqa markazlar yoki bir yordam beradigan odamlar bormi? Masalan, siz aytgan ma'lumotlarni qanday kiritishni bilmaydi hali. Yosh bo'lishi mumkin yoki ingliz tilini hali yaxshi bilmasligi mumkin. O'sha qabul bo'limlarida odatda anketa to'ldirishga yordam berishadimi? Nyu-Yorkda, masalan, o'sha men ishlagan universitetlardan biri edi. Turk, arab, xitoy, rus va hozir o'zbek tillarida ham ma'lumot beradigan ishchilar qabul qilingan. Nyu-Yorkning ko'pgina o'quv muassasalarida hozir o'zbek tilida gapiradigan mutaxassislar olinyapti. Chunki o'zbekistonlik muhojirlar ko'p. Nyu-Yorkda juda ham ko'p joylashgan. Lekin shunga qaramasdan aldanib qolayotgan yurtdoshlarimiz ham ko'p. Ba'zan aynan men ishlagan universitetga ham talabalar kelishadi. Xalqaro talabalar bilan ko'proq ishlagan bo'lganligim uchun ESL, ya'ni til o'rganuvchi guruhlardagi talabalar ko'pincha og'ir ahvolda kelishadi. Og'ir ahvolda deganim sababi davlat grantlariga topshirilganda alohida hisob raqami ochiladi. Unda username, parol, hisob raqami uchun kerak bo'lgan hamma muhim ma'lumotlar, ya'ni qo'shimcha tekshiruv savollari kiritiladi. Ba'zi bir o'quv muassasalarida shunaqa uchraydiki, talabalar kelgan, yo'q, men hech qachon davlat grantlariga topshirmaganman deb kelishadi, lekin social security raqamini kiritganimizda bir marta kiritilgandan keyin u tezda kelib chiqadi buning borligi. Topshirilgani ma'lum bo'ladi. Ma'lum bo'ladi. Farog'at, katta rahmat sizga qimmatli ma'lumotlar uchun. Demak, muxlislarimizga ham e'tiborlari uchun rahmat aytamiz. Bugun biz siz bilan FAFSA ta'lim dasturi, ya'ni AQSh hukumati tomonidan yuritiladigan FAFSA ta'lim tizimi orqali grantlarga qanday hujjat topshirish haqida gaplashdik. Mavzu bo'yicha sizda savollar tug'ilgan bo'lsa, tortinmasdan bizga murojaat qiling, yuboring. Kelgusi dasturlarimizda ularga alohida to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Shu yerda dasturimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Xayr. Savollaringiz bo'lsa, albatta kutib qolamiz. Imkon darajasida javob berishga harakat qilamiz. Omon bo'ling.